Surxondaryo viloyati Angor tumanida namunali qishloq xo'jalik korxonasini tashkil etish borasida viloyat hokimi Erkin Oqbutayevich tashabbuslari bilan Angor Surxon g'ururi mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil etilgan bo'lib, eng zamonaviy agrar talablarga javob beruvchi yuqori rentabillik qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishni tashkil etish, ushbu mahsulotlarga respublika ichki bozoridagi hamda chet eldan bo'lgan barqaror talabni qondirish, bu orqali doimiy xaridorlarga va daromadga ega bo'lish, mahalliy yoshlarni ish bilan ta'minlash, qishloq xo'jalik sohasida malakali kadrlarni tayyorlash, viloyat qolaversa respublika eksport ko'lamini oshirishni maqsad qilib oldik. Angor tumanida Qorasuv, Navshahar va Sharof Rashidov massivlaridagi jami 4800 gektar yer maydonlari ajratilib, dastavval yer maydonlarining meliorativ holatini yaxshilash, yerlarning sho'r qatlamini tabiiy yuvilishini orttirish, zararkunanda hasharotlarning ko'payishini oldini olish maqsadida korxonamizga ajratib berilgan yer maydonlaridagi jami 159 kilometr uzunlikda bo'lgan kanal, ariq, zovurlar yollanma ishchilarini jalb qilib, hamda viloyatdagi mavjud texnikalar imkoniyatlaridan foydalangan holda loy, qamish hamda boshqa turdagi zararli o'tlardan tozalash ishlari olib borilishi yo'lga qo'yilib, bugungi kunda mazkur kanal, ariq va zovurlarning asosiy qismi tozalab bo'lindi. Shuningdek, yerlarni kuz-qish mavsumlarida to'liq shudgordan chiqazish maqsadida korxonamizga 15 milliard so'mlik 220 va undan yuqori ot kuchli traktorlar hamda yuqori texnologik chizillar xarid qilib olinib, uzoq yillardan buyon yerning bez bo'lib ketgan qatlamini yanchish, tuproq sifati va o'g'itlarga boyitib, 60 santimetr chuqurlikda chizil bilan haydalib, yerlar shudgordan chiqarilmoqda. Bu kelgusida hosil unumdorligi 2 barobardan ziyod oshishiga zamin yaratadi. Viloyatda olib borilayotgan innovatsion loyihalarning ijrosiga mas'ul bo'lgan SIF Milliy banki, Toshkent shahar bosh boshqarmasi agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida olib borilishi va mavjud texnika hamda texnologik uskunalarni qayta jihozlash uchun 50 milliard so'mlik kredit mablag'lari ajratish taklifini berib, yuqori ot kuchiga ega bo'lgan Buyuk Britaniyaning CNH korxonalari tizimida ishlab chiqarilgan eng zamonaviy New Holland traktor texnika vositalari, rivojlangan xorijiy davlatlarda ishlab chiqarilgan jami 100 dona osma va tirkamali qo'shimcha va yordamchi texnika vositalari, shuningdek, yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlovchi eng zamonaviy texnologik uskunalar xarid qilinish ishlari olib borilmoqda. Korxonamizga ajratib berilgan yerlarda innovatsion g'oyalarni tatbiq qilib, yuqori hosildorlikka erishish, yerning har bir qarichidan unumli foydalanish maqsadida xorijdan 10 nafar malakali mutaxassislar, oliy ma'lumotli agronom va muhandislar ishga qabul qilinib, korxonada faoliyat olib borayotgan xodimlarning malakasini oshirish ishlari amalga oshirilmoqda. Hamda bugungi kunda hududdagi aholining 320 nafari ish bilan ta'minlanishiga erishildi. Kelgusida mazkur ishchi xodimlardan qishloq xo'jaligida malakali kadrlar yetishtirish borasida rivojlangan xorijiy davlatlarga o'qishga va malaka oshirishga yuborilishi yo'lga qo'yilmoqda. Shuningdek, korxonamiz tomonidan ajratib berilgan yer maydonining 3,5 ming gektar qismida paxta yetishtirishdan boshlab, paxtadan tayyor mahsulot ishlab chiqarish bilan yakunlangan to'liq to'qimachilik ish jarayoni siklini yaratishdan iborat bo'lgan innovatsion to'qimachilik klasterini tashkil qilish yuzasidan ishlar amalga oshirilmoqda. Bunda qayta ishlovchi zamonaviy fabrika va zavodlar qurish, korxona bilan aholi o'rtasidagi uzviy bog'liqlikni ta'minlash orqali paxta xom ashyosini chuqur qayta ishlashni tashkil etish, joylarda qishloq xo'jaligi hamda yengil sanoat tarmog'ini yanada rivojlantirish, mahsulot sifatini yaxshilash hisobiga qo'shimcha qiymat yaratish, tayyor eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarish hajmlarini ko'paytirish,
yangi ish o'rinlarini yaratish hamda qayta ishlash jarayonidagi barcha ishtirokchilarning moddiy manfaatdorligini oshirish. Shu orqali aholining daromadlari va turmush farovonligi darajasini oshirish. Mahalliy yoshlarni ish bilan ta'minlab, ulardan qishloq xo'jaligi sohasida malakali kadrlar tayyorlash borasida amaliy ishlar olib borilmoqda. Innovatsion paxta to'qimachilik klasteri loyihasi asosida Angor Surxon g'ururi tomonidan 3,5 ming gektar yer maydonida zamonaviy agrotexnologiyalardan foydalangan holda paxta hosildorligini 20-25 sentnerdan 50-60 sentnerga oshirish rejalashtirilgan. Innovatsion paxta to'qimachilik loyihasini amalga oshirishda xorijiy malakali mutaxassislar jalb qilinishi, uning umumiy qiymati 50 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollarini tashkil etishi ko'zda tutilib, bugungi kunda paxta xom ashyosini qayta ishlash imkonini beruvchi Amerika Qo'shma Shtatlarining Lumus kompaniyasi, Shvetsariyaning Ritter kompaniyasi bilan ip kalava ishlab chiqarish zavodini qurish, Italiyaning Terrat kompaniyasi bilan tayyor mato mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi trikotaj fabrikasini qurish yuzasidan muzokaralar olib borilmoqda. Loyihaning to'liq hajmda ishga tushirilishi viloyatdagi 1000 nafar aholini yangi ish o'rinlari bilan ta'minlanishiga, xom ashyoni chuqur qayta ishlab, tayyor mahsulot ishlab chiqarish natijasida qo'shilgan qiymat 400 barobar ortishiga, uning evaziga viloyat eksport salohiyatini oshirishga imkon beradi. Shu bilan birgalikda almashib ekish uchun ajratilgan 1,5 ming gektar yer maydoniga karam, kartoshka, qizil lavlagi, rediska, gul karam, pomidor, poliz ekinlari hamda eksportbop no'xat mahsulotlari ekilib, hosil yig'ishtirib olingandan so'ng takroriy ekin sifatida yer yong'oq va mosh mahsulotlari ekilishi hamda olingan hosil to'laligicha eksportga yo'naltirilishi rejalashtirilmoqda. Shu bilan birgalikda respublikamizning tabiiy iqlim ob-havo sharoitlaridan unumli va oqilona foydalanish maqsadida 40 gektar yer maydonida yengil konstruksiyali zamonaviy issiqxona tashkil qilinib, 10 gektar qismida intensiv limon bog'i, yana 10 gektar qismida erta pishuvchan shaftoli, 5 gektar qismida qulupnay va qolgan qismida ko'kat yetishtirish hamda olingan hosilni to'laligicha eksportga yo'naltirish belgilangan. Mazkur loyihalarni amalga oshirishda Agrobank tomonidan 120 milliard so'm miqdorida imtiyozli kredit mablag'lari ajratilishi ishlari olib borilmoqda. Korxonamiz joylashgan hududda aholining bandligini ta'minlash, turmush darajasini va daromadlarini oshirish, respublika ichki bozorini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'ldirish maqsadida hududda qoramolchilik va chorvachilikni rivojlantirish bo'yicha izlanishlar va yangi g'oyalar tahlili olib borilmoqda. Bu kelgusida korxonamiz tomonidan yetishtirilgan mahsulotlardan olingan ikkilamchi xom ashyolar, ya'ni shirot, shiluxa, kunjara, ekinlarning somon poyalari va boshqa ikkilamchi mahsulotlardan samarali foydalanish hamda korxona daromadini oshirish imkonini beradi. Mazkur belgilangan innovatsion loyihalarni amalga oshirish maqsadida bugungi kunda korxonamiz tomonidan xorijiy sarmoyaga ega bo'lgan hamkorlar, respublikadagi tijorat banklari va boshqa bir qator moliya tashkilotlari bilan muzokaralar olib borilib, qisqa muddatlarda loyihalarni moliyalashtirish ishlari boshlab yuborilishi ko'zda tutilmoqda.